Tadbirkorlik subyektlari mamlakatimiz iqtisodiyotining muhim bo'g'imlaridan sanaladi. Shu bois eng avvalo har qanday biznesni yuritish uchun qulay ishbilarmonlik muhiti zarur. Mahalliy tovarlarni ishlab chiqarishdan tortib import va eksport qilish ham ana shu jarayonlarni o'z ichiga oladi. Bu boradagi ishlarni yanada yengillashtirish uchun esa amaldagi bojxona va tariflar mexanizmlari aynan xususiy sektor vakillari uchun xizmat qilishi kerak. Davra suhbat ham ayni shu mazmunda bo'lib o'tdi. Takliflar, xolis munosabat hamda asosli e'tirozlar sabab sohadagi muammolar yuzaga chiqdi. Jumladan, muhokamalar markazidagi masalalardan biri boj stavkalari. Tadbirkorlarning aytishicha, import sifatida kirib kelayotgan xomashyo qanchalik arzon bo'lsa, mahalliy mahsulotlarning sifati hamda narxi shunchalik xaridorgir bo'ladi. Qoplaymiz. Biz drugiy stranani pokupatni sposobnost bo'lsa, toza kakao mahsuloti biz ham shikoyat chiqaramiz. Пока этого нет. Сырье, например, без кандола шлеп чихарады, я могу, сучили шлеп, башки шлеп, нуль бара кирпесен. Чего у нас нет, да, банулян заразить. Mahsulot va iste'molchini bir-biriga yaqinlashtirishga xizmat qiluvchi tarmoqli savdo markazlari mahalliy bozorda shiddat bilan o'z o'rnini topa oldi. Jahon bozoridagi imijimizni yaratishda ham ular faoliyati muhim ahamiyatga ega. Biroq o'z navbatida mahalliy ishlab chiqaruvchilar mazkur savdo markazlari faoliyati yuzasidan o'z munosabatlarini bildirib o'tishdi. Bu savdo bizani pulga ko'payapti. Bizani aborotistroyga ko'payapti. Aborotistro degan tushuncha bor. 44 ta ochgan bo'lsa o'ziga, lekin u shuni o'rniga bazani kengaytirish kerak. Baza degani bazil preparatiya degani ishlab chiqarish degani. O'sha yerda ham odam bo'ladi, ham ishchi bo'ladi, ham mutaxassis bo'ladi. Pul to'lasin, molni olsin-da ishlatsin. Оборотный средства ilgari qonuniyat bo'yicha za использование чужих средств 2% olardi. Men o'zim bitta qarpinam любой korxonada средствамni qaytarib olardim. Shuningdek, yig'ilishda ishbilarmonlardan tashqari trading, ya'ni vositachi tashkilotlar ishtirok etdi. Davra suhbati davomida ular faoliyati bilan bog'liq yechimini kutayotgan masalalar o'rganildi. Ishlab chiqaruvchi hech qachon eksport qila olmaydi, butun eksportni qila olmaydi. Har doim o'rtada turuvchi kompaniyalar eksport qilgan, butun dunyo tajribasi bo'yicha. Hozir bizda xalaqit qilayotgan narsa sertifikat preisxarjeniya bermayapti Targ'ov palata xolos. Sertifikat preisxarjeniya yaratdi, ligota berilmayapti. Hozirgi bizani qonunchiligimizda 3 tarafni ham ko'ra Ya'ni siz ishlab chiqaruvchisiz, sizni ko'rib turadi eksport qiluvchi narx tarafdagi kompaniya. Bundan keyin chet eldagi kompaniya sizga o'tib ketadi, o'rtadagi turuvchi kompaniyada hech qanaqa foyda qolmaydi, qiziqib motivatsiya qolmaydi. Xitoyda qanaqa trading kompaniya eksport qilyapti, eksport kompaniyaga vazirat endi esa ularga beradi. Ular juda katta rivojlanib, hozir eng Xitoyni oldinga olib chiqayotgan lokomotiv shu trading kompaniyalar bo'ladi. O'zbekistonda yo'q. Imini shuni qo'yish kerak. Rossiyada ham juda rivojlangan. Muloqotlardan ko'rish mumkinki, ishlab chiqaruvchilarni yana bir masala, ya'ni mahsulotlarni iste'molchiga yetkazib berish borasida ayrim muammolar qiynamoqda. Erkin sotuvni tashkil qilishimiz kerak. Bugun agarda ishlab chiqaruvchida 100 ta assortiment, 100 xil mahsulot bo'ladigan bo'lsa, shuni erkin sotuvni tashkil qilishimiz kerak. Ana shu o'rtadagi muammoni olib tashlash kerak. Bu muammolardan ko'plari savdo tizimida bo'lib, Значит, olingan mahsulotni pulini vaqtida qaytarib bermaslik yoki bo'lmasa, значит, sifatini o'tkazib yuborib qaytarib berishlik va значит, shunga o'xshagan hokazo sabablar. Biz texnologiyani olib kirib, bugungi kunda o'sha Italiyada qanaqa yumshoq sir chiqaradigan bo'lsa, shuni biz xalq iste'moliga yetkazib berishimiz mumkin. Yoki bo'lsa, qattiq sirlarni hamma natural holatda yetkazib berishimiz mumkin. Lekin bizda ko'p importdan keladigan assortiment bizning mahsulotni o'rnini bosib o'tiribdi. Ana shu masalada ham biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Biz o'zimizga o'zimiz ishonishimiz kerak. Biz o'zimizni mahsulotga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Ishbilarmonlar fikr mulohazalari turli yo'nalish va dolzarb mavzularda kesishdi. Xususan, yil boshidan amaliyotga joriy etilgan qo'shilgan qiymat solig'i borasidagi takliflar ham. Ma'lumotlarga ko'ra, 2018-yilda O'zbekistonning eksport hajmi deyarli 14 milliard dollarni tashkil etdi. Bu esa 1,4% ga oshdi degani. Import hajmi esa 19,5 milliard dollarni tashkil etib, 139,6% ga o'sdi. 2385 ta xorijiy va qo'shma korxonalar o'z faoliyatini yo'lga qo'ydi. 55 mingga yaqin xo'jalik subyektlari o'z biznesini boshladi. Soha vakillari tarif siyosatini tartibga solish tizimini yanada rivojlantirish bo'yicha o'z fikr va takliflarini bildirishdi.